Hammaga bugungi videomizda boy va kambag'al o'ynaymiz. Va Salom bolalar. Ko'tingni qiz bolalar. Qaranglar, qaranglar, hozir uchib ketadi. Hozir uchib ketadi. Puf, ana uchib ketdi. Zo'r. Bolalar qalaysizlar? Yaxshi. Boy va kambag'al. Do'st qara, shunday turib turib bitta uray do'st. Yo'q. Obunachilarga ko'rsataman. Necha qani? Joni bor ekan, bitta uray. Ey, Sherzodbek bitta uray. Bolalarga ko'rsataman. Katta ona sigir uramiz. Joni ketadi. Bo'pti, bo'pti. Qaranglar. Bolalar. Qilavermang Bolalar. Bolalar qaranglar. Hozir bitta eksperiment o'tkazamiz. Chiqing. Voy, polosim yo'q ekan. Chiqing. Aka, qarang. Hozir obunachilar ko'rsataman, uchib ketar qaranglar. Oho! Uchgandi. Shunaqa uzoq uchadi. Shunaqa uzoq uchadimi? Bosingiz bormi? Men ham bitta kishi. Yo'q. Ey, kim meni vagonimda uchmoqchi? Ey, yonyapman. Kim meni vagonimda uchmoqchi? Ey. Sizmi? Yo'q deylar. Ha, men Ey, boylar, boy do'konga kirishi mumkin emas. Yo'q, yo'q. Yo'q, Ey, shahri uradi. yo'q. Kirishi mumkin emas. Shahri uradi. Ay, nima urasan? Ey, nima urasan? Qochishi. Qoch. Ey, navbat navbat. Navbat navbatdan. Men bir. Mana. Bor. Pulimni Endi sen. to'ladim. To'lamading-ku. To'layman. 2 yildan bitta go'sht. Ey, Podarchik. ey, mengachi? Yo'q. Bor, yo'q-a. Oy. Itarvoring. Ha, siz ipol qilding. Urishing kerak. Beri vagonimi? Men o'zim uchaman. Nima urishyapsanlar? Nima qildim hozir bularga? Ey, qiz. Ay, kirdi, urdi meni. Ana. 3. Iflos 3 nafsi balo. To'rdi. Mazza qildim. Ey, qani? Bo'l, endi menga mani ber. Pulini ber. Pulini beraman. Vagoningizni solib qo'ydim. Puli mana hozir. Ketdi. Mana, aka puli. O, rahmat. Bo'ldi, o'tir, otag'iniga borasan, bormaysan chimilga. Ey, sen uryapman ekan. Uni urishim kerak edi. A? Saunaga. Borsam, bormaysan deyapti. Borsam, bormaysan. Mana yana haq qo'yib, aka. Bu bo'ytida o'ziga qilmadi. Uf, xona uchib ketdi. Bitta roli. Ey, Ha, ber haqqini. Qani suv? Haqqini ber. Yana. Urma. Go'shtmi? Ha, rahmat. Men bo'ldi. Hamma uyga kirsin. Bo'ldi. Öpüş beri qayog'imni. Nima qilay? Ey, Itar var şortun. Qayog'ida. Hozir. Qayog'ida orqasidan Ey. keladi meni. Jonim jam o'zi. Ke. Itar. Yo'q, men ucha olmayman ekan. Uchsa bo'ladi. Voy, Kim edi? Narsa. Yig'lama. Tegmaydi. Ey, Kim oldi narsami oldi? ma. Sen tarafga uchdi. Turibdi. Garang. Hozir uchirib yuboraman seni. Bitta ursam uchib ketasan o'zi. Ma. Uchib ketding. Meni ham urchi qani. Meni ham urchi, uchib ketamanmikin? Temir qilichingda ur. Nima urin? Yo'q, mana ursin. Olmos qilichida. Temir qilichini ur. Uy. Uchirib yubordi do'st. Meniki ham ko'p jo'naladi, ham yondiradi, ham uchiradi. Haydashni cho'miltirib kelaman. Bo'ldi. Keyingi shanba bo'lsa o'ynaysan. Nimaga bu ertalab? Obiddan keyin u ertalab senlar. Ha, bitta. Bularni senlarda Ma. Maktabga yo'lda. Ma. Ma. O'tsin ikkiga. Ey, nima bo'lyapti? Yo'q, qiz, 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 urma. Urma, urma. Sen bilan o'qisa bir yo'l o'lishib qoladi. Urma. Quturish. Alohida o'qitilishi og'ir. Urma dedim-ku senga. O'z asamga tenehon. Bo'ldi. Shapkami? Chimdi. Turish. Aka uka kelinglar. Ey, kimdir meni urdi. Men. Ey, men nima qildim? Emas. Men nima qildim hozir? Bolalar Nima qilding? Bo'pti.